Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, hurmatli dehqonlar, mirishkorlar. Biogumus degan biznes nihoyatda rivojlanyapti. Bu sohada hatto raqobatbardosh biznesmenlar ham chiqyapti. Oldingi videolarimizda ko'rgan bo'lsalaringiz 500 ming so'mdan kvadrat sotilib turgan biogumuslarni sizlarga taqdim etganmiz. Bu videolar ancha O'zbekiston bo'yicha shov-shuv videolarga aylanib bordi. Sababi Namangondan, boshqa joylardan shu biogumus sohasidagi obunachilarimiz telefon qilib, nima sababdan bunday bo'lganini o'zimdan so'rashdi. Mana bugun yana bir mana shunga o'xshagan biznesmen biogumus sohasida 5 oydan beri mana shu sohaga kirib kelgan bir uka xonimiz bilan gaplashamiz. Bu uka xonimiz ham o'ziga yarasha mana shunday biogumuslarni yetishtirish sir-sinoatlari bor. Ko'pchilik savol berishdi. 5 kvadrat 5 oyda 250 kvadrat bo'lmaydi. Bu yolg'on ma'lumot deyildi. Mana bugungi holatimiz ham xuddi shunday. Bu sohada hozir mana shu ukamizni o'zidan ma'lumotlar olamiz hamda kvadrat metri avvalgi videolarimizdan ham chiroyli holatda bo'ladi. Summasi videolarimizdan albatta yuralashmanglar. Oxirigacha ko'rib. Biz hozir Farg'ona viloyat Farg'ona shahrida turibmiz. Bemalol telefon qilib, mana shu videolarimiz sayda chiqqan telefonlarga telefon qilib, bemalol Farg'ona hududi bo'yicha, Andijon, Namangan, hattoki O'zbekiston bo'yicha biogumuslarimizni bemalol xarid qilishingiz mumkin. Arzon narxlarda, shoshiling. Mana aziz obunachilar, ko'rib turganimizdek, hozir tag qismi o'sha biogumus yetilib bo'ldi. Chuvalchanglarimizni ko'chirish jarayoni bo'lib o'tyapti bu yerda. Hozir Sirojiddin ukamiz bilan mana shu soha bo'yicha hamda o'sha Kaliforniya qizil chuvalchanglarimizni qanday kvadratlarda, qanaqangi narxlarda sotish bo'yicha maslahatlashamiz, suhbatlashamiz. Assalomu alaykum Sirojiddin. Charchamayapsizmi? Ishlaringiz rivojini bersin, mana bu qilib turgan tadbirkorlik ishlaringiz rivojini bersin. Ko'p obunachilarimiz mana shu chuvalchanga hali hanuz ishongisi kelmay turibdi-da. Bu soha, bu biznes o'zi qanaqa biznesligi haqida ozgina qisqacha ma'lumot bersangiz-da, keyin bu narxnavolarni gaplashamiz. Xo'p, bu biznesga keladigan bo'lsa, bu mening 3-chi biznesim, lekin yangi boshladim-ku, qolgan 2-ta biznesimdan ham bu o'tib tushdi. Haqiqatda daromadi o'ta kuchli ekan. Boshda ishonmadim. Bitta Malibu olsa bo'ladi deyishdi, lekin yaxshi harakat qilsa, Malibu bas undan yaxshisini ham olsa bo'ladi. Erishsa bo'lar ekan. Bu narsa yolg'on narsa bas ekan. Bor turib bas. Kafolatigacha beramiz. Mana o'zimiz ham oddiy 5 kvadrat bilan boshladik. Hozirga kelib hisoblasangiz 300 kvadratdan o'tib ketdi chuvalchangimiz. Biogumus sotishga ham muvaffaq bo'ldik. Kamida 3000 dollarlik shu 5 oy ichida Kaliforniya qizil chuvalchangini ham yetkazib berdik turli viloyatlarga. Hozir siz bilan kadr ortida suhbatlashganimizda men ham 5 oy bo'ldi boshlaganimga deb aytdingiz. Mana shu 5 oy ichida olgan necha kvadrat chuvalchangiz qancha muddatlarda ko'paydi? Qancha masofaga ko'paydi? 5 kvadrat chuvalchang olganman. 5 kvadrat chuvalchangimiz 5 oyda ichida 300 kvadratdan ortiq joyga hozir tashladik. Demak, realni 300 kvadrat bo'ldi. Avvalgi videolarimizda mana bitta akamizning videosini chiqardik. 5 kvadratdan boshladim, 5 oyda 250 kvadrat bo'ldi degan suhbat ko'p muhokamalarga sabab bo'ldi-da. Yolg'on aytishyapti, 5 oyda 5 kvadrat bo'lmaydi degan narsalar bo'ldi. Mana siz ham shu gapni tasdiqlab turibsiz. Demak, ishonsa bo'ladi. Ishonsa bo'ladi. Endi kimdir 10 kvadratni 20 kvadrat ham qila olmayapti. Sababi bu narsaga e'tibor, mehnat talab qiladi. Namligini ushlab turish kerak, ozuqasini vaqtida berish kerak, yaxshi ozuqa berish kerak. Harakat qilib, mehnat qilinsa, kerak bo'lsa 300 kvadratdan oshiq qilsa ham bo'ladi. Endi siz hozir kecha kuni bir telefonlashib Umid aka kelasiz, biz ham mana shu biznesimizni bir yoritib bering. Biz ham shu har bir xo'jalikka mana shu biogumus kirib borsin, dehqonchilik o'zini biznesiga ega bo'lsin, narxlarni ancha pasaytirib yubor deb telefonlashdik-da. Narxnavosini gaplashaylik endi buni. Narxnavosi o'zi eng kami 1,5 million, 1 million atrofida sotyapti uni. Hozir aksiya qilib narxini tushirib yubordim. 500 mingdan 1 kvadrat chuvalchangni butun O'zbekiston bo'ylab ana dastavkasi bepul qilib beraman. Demak, sizda ham 500 ming so'mdan chuvalchanglarimizni bemalol O'zbekiston bo'yicha bor. Vodiy bo'ylab 1 kvadrat olganga bepul. Voha tomonlarga qiladigan bo'lsak,
5 kvadrat çuvalchang olsa dastavka qilib beramiz. Demak, Toshkentdan uyog'iga 5 kvadrat dastavkasi ichida. Vodiy bo'ylab 1 kvadrat ham 1 kvadrat dastavkasi bor. Dastavkasi bor. Demak, aziz obunachilar, mana Sirojiddinning gaplaridan kelib chiqib, biogumuslarimizni hamda Kaliforniya o'sha qizil chuvalchanglarimizni xohlovchilarga yetkazib berish imkoniyati bor. Demak, hozir O'zbekiston bo'yicha demak, chuvalchanglarimizni narxi pasayib boryapti. Pasayib borgan, endi aksiya qilib bizda 3-4 ta biznes var. Bunu mesela 300 kvadratta 500 mingdan sotgan taqdirimda ham 305'e ko'paytirsak sizni qoplaveradi shu. Bemalol 150 million 100 million daromad var. Sarflagan bo'lsam, go'ng-po'ng ishchi haqqi bo'lib ketgan bo'lsa, menga 1.5 ming 2 ming dollarga tushgan bu biznes. 150 million 5 oyda bu yaxshi daromad. Yaxshi daromad. Bundan tashqari boshqa ishlarimiz ham bor, shuning uchun narxi tushiryapmiz. Demak, boshqa chuvalchang bilan shug'ullanayotganlarga ham sal evi bilan sotsa bo'laverar ekan-da. 2 million 2.5 million qilmasdan el qatori sal yengilroq qilib kelishilgan narxda sotsa bo'laverar. Shunaqa. Hozir chuvalchanglarimiz mana shu hozir yashiklarda ko'chirib olib o'tish tayyorlanib qopti. Mana shu chuvalchanglarimiz aslida o'zi necha santimetr go'nga solinsa tezroq yetiladi, tezroq biogumus ishlab chiqaradi. Buni ko'p kitoblarda o'qib chiqdim. Go'ngni baland qilib tashlab bo'lmaydi. Go'ngni hozirgi paytda 5 santimetr, 10 santimetr qalinlikda tashalsa, chuvalchang yeb bo'ladi. Ha, tezroq yeydi. Keyin tezroq yeydi. Ustiga yana o'sha qalinlikda 5 santimetr yana tashaladi. Shunaqa qilib 50 santimetrgacha olib chiqiladi. Aha, bu yana. Sekin-sekin, etapma-etap. Shunda chuvalchang tagida lichinkalari ham qolmaydi, yangi ozuqaga tepasiga chiqib oladi. Chuvalchangni ajratib olish ham oson bo'ladi, tagida lichinkalari ham qolib ketmaydi. Ichida faqat biogumusni o'zi qoladi, xolos. Demak, hozir mana bu 5 oyda ichida 300 kvadrat qilishingizni ham sababi mana shu bo'lsa kerak. Shu. 10-15 santimetr yengilroq qilib go'ng solish. Sinoatlari bor, ko'paytirishdi. Bo'lmasam biz hozir chuvalchanglarimizni mana kameramiz uzmagan holatda bir borib o'sha zichliklarini bir tekshirsak. Degan yana bitta narsa qo'shib qo'yishim mumkin. Masalan, qalin qilib tashlasa ham yuvradi-ku deyish mumkin. Masalan, bu narsani isboti oldingizga 10 xil ovqat qo'yib qo'ysa, ikkitasini isqorni to'yib qoladi. Bundan qilib ovqatingiz isrof bo'lib qolib ketadi. Agar uni ozgina-ozginadan berilsa, chuvalchang hammasini yeydi. Atxod chiqmaydi. Ha, tushunarli. Birdaniga buni bo'ktirib qo'ymaslik kerak ekan-da. Bo'ktirib qo'ymaslik kerak. Chuvalchang har yoqqa tarqab ketadi, ish jarayoni ham sekinlashadi. Ko'p joylarda go'ng qop ketishi mumkin. Go'ngni ortiqcha yeb ulgurmay qoladi, ne? Ulgurmay qoladi. Demak, o'sha o'zini ehtiyojiga qarab turib sotsa bo'laveradi. O'zining ehtiyojiga qarab, vaqt soatiga qarab. Solinadi. Yaxshi, bo'lmasa o'sha chuvalchanglarimiz bir zichligini ko'rsataylik. Obunachilarimiz hozir mana aziz obunachilar, mana shu yerda mana chuvalchanglarimiz biogumus ishlayapti. Tepasi somonlar bilan yopilgan, chunki ochiq dalada bo'lganimiz uchun quyosh nuridan saqlash, bu namgarchilikni yo'qotmaslik uchun. Obunachilarimiz masalan, nima deydi? Konkurentlarimizda savol tug'ilib qolishi mumkin. Ba'zi joyga chuvalchangni ko'proq qo'yib qo'ygan bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun mana aytgan joyingizni ko'rsatsangiz, o'sha joydagi zichlikni ko'rsataman sizga. Hozir mana quyosh tushib turgan joy, salqin joyni ko'rib turibsizda, ikkala joydan ham ko'rsataylik. Xohlagan joyingizdan mana o'zingiz xolis aytsangiz, o'sha joyni ko'rsataman zichligini. Mana shu o'rtadan olaylik. Mana shu o'rtasidan olaylik-chi. Mana shu yerdan. Yaxshi. Hali ko'pchilik savol tug'ilishi mumkin-da, zichligi oz. Bunaqa zichligi o'sha 2.5 millionlikdan kamda zichligi. Yetarli darajada. Yetarli darajada. Xohlagan joydan olib ko'rsatishimiz mumkin. Men hozir o'rtasini ko'ylab ko'ring degan sababi ko'p chuvalchanglar chekkaga qochadi-da. Mana hozir ko'rib turibsiz, chekkada o'rtadan nisbatan jicha ko'proq. Har qaysi o'rtasida ham, chekkasida ham bir xilda zichlikda mana ko'rishingiz mumkin. Rosa bolalarda bu rosa mayda mayda qumlari lichinkalari ichi to'la. Endi mana shu quyoshli joyimizdan ham olib ko'ramiz. Ya'ni kun tig'i tushib turgan joyimiz. Aslida chuvalchanglar
Bunaqa issiqda yerni tagiga tushib olishadi. Ha, pastga kirib ketadi, salqin joyga. Salqin joyga. Lekin shu holatda ham sichligi yetarli darajada turibdi issiqda ham. Buni agar sahar kechqurun olinadigan bo'lsa, yana ham ko'p tepaga chiqib oladi. Xo'p, Umid aka yana ko'p yillar savol tug'iladi. Bunga qanaqa joy kerak, yopiq joy kerakmi yoki yerni ko'lash kerakmi? Hiç kanaka harajatsız, oddiy yerde o'zida qilganmiz mana. Hiç kanaka ko'ylanmagan ham, shlakabloyda atrofi o'ralmagan ham. Bunaqa hali shlankada suv sachilgan ham qilmaganmiz, oddiy shlankada sug'oriladi. Bunaqa ko'p pul kerak emas. Demak, bunga ortiqcha rasxod qilish hojati yo'q. Qilish hojati yo'q. Yerni ko'ylab, ustini yopib, bunaqa narsalar oddiy mana somon, yer. Biyagumusimizning sifatini ham ko'rasiz, qanaqa chiqayotgan. Sifatiga ham javob beriladi. Hozir 300 kvadrat bor bu yerda. Bu yerda 300 kvadrat bor. 300 kvadrat bor. Demak, O'zbekiston bo'yicha 5 kvadrat, vodiy bo'yicha 1 kvadrati dastavkalari bor. Aziz obunachilar, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. O'sha chegirma narx deyilyapti. Endi bu narximiz qachongacha saqlanib turadi bunaqa bo'lib? Qancha muddat? Chegirmamiz endi balki bir oy bo'lishi mumkin, balki 15 kun bo'lishi mumkin. Yo, endi shuni anig'ini aytinglar, shunga qarab endi kelish. Haligi boshqa joydagilar misol uchun ulgimay qolishlari mumkin. Bir oymi, 2 oymi? Shuvalchang oz narsa-da. Tezroq shoshilishmasa balki 15 kunda sotilib ketadi. Ha, bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. Sotilib ketadi. Masalan, sizga hozir bir oy deb qo'ysam, ertaga xijolat bo'lib qolishi mumkin, o'sha narsa qolmay qolishi mumkin, shuvalchang. Shuning uchun iloji boricha shoshilishadi. Iloji boricha imkon qadar aziz obunachilar vaqtni unumli foydalangan holda telefon qilinglar. Chiqarib olganimizdan keyin 1.5 million yana chiqarib qo'yishimiz mumkin. Ha, keyin yana ko'tarilishi mumkin. Sababi shu alchang oz qolgandan keyin har doim yaxshi o'rgangandan keyin hali bu narxni oshiramiz. Endi sizga bir savol beraman. Misol uchun siz boshlaganingizda qancha bilan boshlagansiz buni? 5 kvadrat, o'sha 5 million nichvalchang olganman. Demak, kvadratimni 1 million so'mdan olgansiz. Endi siz hozir mana 500 ming so'mdan bularga aksiya qilib sotyapsiz. Xudo xolasa bularni ham biznes rivojlanib, o'sha 5 oyda siz aytgan usulda o'zingizdan maslahat olib, ko'paytirsa o'sha 300-250 kvadrat bo'ladi. Bo'ladi. Yaxshi daromadga kirishadi bular. Degan ko'pchilikda hozir savol tug'ilishi mumkin. Chuvalchang narxi kundan kunga tushib ketyapti ekan. Bugun 500 ming bo'lgan bo'lsa, ertaga bu narsa 200 ming, 300 ming bo'lib ketishi mumkin. Undan boshlamaganim yaxshi deyishi mumkin. Lekin bu chuvalchang biznesi abadiy emas, to'g'ri. Hammada chuvalchang ko'payib ketadi. Lekin bundan asosiy daromadi biyagumusdir. Hozir 5 kvadrat bilan boshlagan bo'lsam, masalan, shu yerda 30 tonna biyagumus chiqadi. Biyagumusni narxi lekin tushmaydi. Ha, ular narxi tushmaydi. 1000 so'mdan og'aga tushmaydi. 30 tonna biyagumus sotganimizda ham hozir 45 millionga yaqin pul bo'ladi. Biyagumusdan ham yaxshi daromad qoladi. Faqat bu yerda demak chuvalchang sotish emas. Chuvalchang sotish emas. Asosiy daromad biyagumus. Biyagumusdan. Buni ham bilib qo'yishgani yaxshi. Bilib qo'yish yaxshi. Chunki chuvalchang hozir ham sotilavermaydi, ertaga hammada ko'payib ketishi mumkin. To'g'ri, to'g'ri. Lekin biyagumus biznesi o'lmaydigan biznes, buni kelajagi bor. Chunki hozir hamma fermerlar ximikatdan qochyapti, tabiiy mahsulot. Biyagumuslarda o'xtashi. Hozir mana chet ellarda o'sha Turkiya texnologiyasi bo'yicha qulupnoylar, pomidor, bodringlar yetishtirilyapti-da, bular faqat tabiiy o'g'itlar bilan bo'lyapti. Ertaga masalan chuvalchang ko'payib ketsa, xudo xohlasa hozir 2-3 ta tadbirkor bilan birlashib eksportga harakat qilyapmiz. Bizda kilosi 1.5 ming bo'lsa, Saudiya Arabistonida, Rossiyalarda buni 1 kilogrammi hozirgi paytda 2.5 dollar. Ana, demak narxi ham qimmat ekan. Demak, sizga ishlaringizga rivoj bersin, salomat bo'ling. Aziz obunachilar, chuvalchang biznesiga qiziqadiganlar, maqsad chuvalchangni ko'paytirib sotish emas, maqsad biyagumusni ko'paytirish. Biyagumus o'lmaydigan narsa, biyagumusni xaridori har doim topiladi. Kerak bo'lsa o'zimiz ham sotib beramiz. Agar sotolmasa, biyagumusini o'zim sotib olaman. Ana, sizda ham demak bunaqangi takliflar bor. Sizda ham bor bunaqa takliflar, faqat o'sha standartga javob berib, biz o'sha aytgan ishlarni qilib, 0.5 elakdan o'tkazilgan bo'lsa, 1.5 mingdan kerak bo'lsa sotishib ham beramiz. Chunki o'zimizda ulgimayapti biyagumiz. Ana, ana, ana. Shunaqangi gaplar ham kerak. Sababi ko'pchilik qayerga sotaman ham degan savol bo'lyapti-da. Yo'q. Unaqa savol tug'ilmasin, chunki boshlamagan odam ham qiziqishga, masalan, internetga, OLX ga biyagumni sotaman, yolg'ondan qo'yib qo'ysa,
telefonu tindirishmaydi. Biyagunni so'rab. Demak siz ulgut olmayapsiz. Biyagunni ulgut olmayapti. Hech kim bitta manbas. Tayyori ko'p odamda yo'q hozir biyagunni sifatlisi. Demak o'sha standart darajada 0.5 elakdan o'tgani standart. Standart bo'ladi. Salomat bo'ling. Aziz obunachilar, videolarimizdan albatta yiroqlashmanglar. Mana shu videomiz jarayonida ekraningizda chiqib turgan telefon nomerlarga bemalol telefon qilib, Sirojiddin bilan gaplashib, o'zlaringizga kerakli miqdordagi chuvalchanglarimizda kerak bo'lsa, dehqonlarimiz uchun biogumuslarni bemalol axtarib topishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.